Hurmatli obunachilar, mana qilgan ishlarimizdan ko'rishlaring mumkin. 10 kun oldin Qashqadaryo viloyatiga greta 70-80 kvadrat joyda qilib bergandik. Operator ko'rsating. Bu joyda 7-8 santimetrli qilib quyib bergandik. Ko'pchilik aytadi, sinib ketadi, uqalanib ketadi deganlar uchun mana sakrab ko'rsatishimiz mumkin. Mana uqalanib ketadi deganlar uchun. Endi bu odam uylarini qilib berganimiz sababli qo'shni-qo'shnilari chiqib kim qaysi usta qildi deganlar uchun bizga telefonga aloqaga chiqishdi. Biz endi xudo xolasa mana qo'shnilarning tomiga xuddi shunday sifatli qilib penalonboz qilib berganini kelganmiz. Endi buni asosan narxlarga keladigan bo'lsak, qalinligiga va joyiga qarab narxlar o'zgarishi mumkin. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Like, podpiska bosish esdan chiqmasin. Rahmat.